Salom do'stlar. Tomosha qilayotganingiz 12-chi kanal va unda dunyodagi siyosiy muhit haqida so'z boradi. Amerikaning Rossiyadagi elchisi Jon Xantsmin yaqindagina AQShning Yevropa hududiga o'rta va yaqin masofa raketalarini joylashtirish niyati yo'q ekanligini aytib o'tdi. Ammo bunday tinchlantiruvchi so'zlarga odamlar Gorbachyov davrlaridan beri ishonmay qo'yishgan. O'sha davrlarda ham AQSh tomonidan juda ko'p narsalar va'da qilingan edi. Misol uchun ularning va'dalaridan biri NATOning kengaymasligi haqidagi so'zlar bo'lgan. Ammo o'tgan asrning 90-yil yillariga kelib, ittifoq parchalanib ketgach, Shimoliy Atlantika alyansining tarkibi shiddat bilan kengaya boshladi. U Sharqiy Yevropaning barcha mamlakatlarini qamrab oldi. SSRning sobiq ittifoqdoshlari, hattoki uning tarkibidan chiqqan 3 ta mamlakat Estoniya, Latviya va Litva ham NATO a'zosiga aylandi. Ular ruslarga qarshi kurashishni o'z siyosatlarining muhim bir qismiga aylantirdilar. Balki AQSh raketalar haqidagi va'dasida turar ham deylik. Ammo bundan boshqa davlatlarga biror foyda bo'ladimi? Yo'q. Birinchidan, ushbu mamlakat atrofiga yetarlicha NATO raketalari joylashtirib qo'yilgan. Ikkinchidan, bu yerda Osiyo masalasi ham ko'ndalang bo'lib turibdi. AQShning mudofaa vaziri Mark Espero, agar o'rtacha va yaqin masofali raketalar biror joyga yetkaziladigan bo'lsa, buning Sharqiy Osiyo bo'lishi haqida aytdi. Dunyoning ushbu burchagi AQSh uchun haqiqatan ham juda muhim. Sababi bu yerda uning yadroviy qurolga va qudratli armiyaga ega bo'lgan asosiy 3 raqibi Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya chegaralari kesishgan. Ushbu mamlakatlarning har uchalasida ham Tinch okeaniga chiqish yo'llari Osiyo Tinch okeani hududiga tegishli bo'lgan manfaatlar mavjud. Shu bilan birga bu atrofda AQShni qo'llab-quvvatlashga tayyor bo'lgan ittifoqdoshlar soni ham ko'p emas. Ular qatorida Yaponiya, Janubiy Koreya va Tayvanni tilga olish mumkin xolos. Ammo ushbu mamlakatlarni ham bir qarashda ko'ringani kabi ishonchli sherik deb bo'lmaydi. Shu sababli ham AQSh uchun bu yerda o'z pozitsiyalarini mustahkamlab olish juda muhim vazifa bo'lib turibdi. AQSh ushbu masalani qanday hal qilmoqchi va bu ishning yakuni qanday bo'ladi? Mazkur videoni oxiriga qadar tomosha qilish orqali ushbu savollarga javob topasiz. Kanalga a'zo bo'ling va biz boshladik. AQShning Osiyo Tinch okeani hududiga katta e'tibor bera boshlaganining yana bir sababi Xitoyning 1988-yilda Gorbachyov va Reagan tomonidan imzolangan o'rta va yaqin masofali raketalar likvidatsiyasi haqidagi kelishuvda ishtirok etmaganidir. Ishtirok etmadimi, demak, o'z qurollarini istalgan joyga berkitishi mumkin deb o'ylaydi Washington bu haqida. 2019-yilning avgust oyida Rossiya va AQSh o'rtasidagi mazkur kelishuv bekor qilindi. AQSh esa bu hududda Rossiya va Xitoyning nufuzi ko'tarilib ketishidan qattiq xavotirga tushgan. Uning biror natijaga erishishi uchun umid bormi? Keling, buni batafsil ko'rib chiqamiz. Bundan yarim asr avval Janubiy Sharqiy Osiyo 2 mamlakat, SSR va AQSh ta'siri ostidagi hududlarga bo'linib qolgan edi. Xitoy bu borada alohida ish olib borgan. U hech kimni eshitmagan va o'z manfaatlariga ko'ra ish tutgan. Bugungi kunga kelib esa ta'sir kuchlari butunlay boshqacha ko'rinishga keldi. Bir tomonda Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya turibdi. Ular hali rasmiy ittifoqdosh emaslar, ammo AQSh ularni o'ziga tahdid solayotgan asosiy mamlakatlar deb biladi. Boshqa bir tomonda AQShga ergashishi mumkin bo'lgan Janubiy Koreya, Yaponiya hamda Tayvan bor. Ushbu ittifoqdosh mamlakatlar iqtisodiy va harbiy jihatdan yetarlicha kuchli hamdir. Ammo ular orasida ham Turkiya va NATO, Gretsiya va Yevropa o'rtasida bo'lgani kabi biroz tushunmovchiliklar yuzaga kelib turadi. Ushbu tushunmovchiliklar hududiy masalalar va iqtisodiy raqobatga tegishli bo'lib, uning ildizi qadimgi davrlarga borib taqaladi. Mamlakatlar orasidagi kelishmovchiliklarni nazorat qilib turish esa AQShning bo'ynida. Tayvan o'ta qudratli mamlakat emasligi rost, ammo Xitoy va AQShga qarshi turishda uning geostrategik holati juda muhim. AQSh mana shu ittifoqdosh mamlakatlar hududiga o'z raketalarini joylashtirishni reja qilgan. Buning uchun bahona esa tajovuzkor Shimoliy Koreyadan himoyalanish jumlasi bo'lishi mumkin. Asl maqsad Rossiya va Xitoyga qarshi turishdir. Shu tariqa raketalar kerakli joyga olib kelinadi. Yevropada ham aynan mana shunday holat kuzatilgan edi.
AQSh bezori ironliklardan himoyalanish maqsadida NATO raketalarini Polshaga olib kelgani haqida bilasizmi? Ammo siyosatni tushunadigan hech bir odam Iron bilan Polsha orqali kurashish zarur emasligini yaxshi biladi-ku. Ushbu raketalarning barchasi Rossiyaga qarshi joylashtirilgan. Bugungi kunda AQSh o'z raketalarini joylashtirish uchun Yaponiya va Janubiy Koreyaga tegishli bo'lgan ko'p sonli orollarni nazarda tutmoqda. Ular Xitoy hamda Rossiya chegaralariga juda yaqin joylashgan. Vietnam ham AQShning himmatidan umidvor bo'lib, o'z hududiga bir nechta raketa joylashtirish uchun ruxsat berishi aniq. Xitoy AQShning o'ziga yaqin bo'lgan joylarga raketa joylashtirish haqidagi fikrini keskin ravishda qabul qildi. Shuningdek, o'z tomonidan ham ana shunday javob qaytarishi ta'kidlandi. Rossiya esa AQShliklarning ushbu harakatlari strategik balansni buzishi haqida aytmoqda. Ushbu ikki mamlakatni ham tashvishga solayotgan narsa AQSh tomonidan belgilangan hududlarga joylashtirilishi kutilayotgan yuqori texnologik TXAAD tizimidir. Bu raketaga qarshi tizim bo'lib, stratosferadan yuqorida 150-200 km balandlikda o'rta va yaqin masofali ballistik raketalarni tutish uchun mo'ljallangan. Sergey Lavrov amerikaliklarni hududdagi harbiy qudratni kuchaytirish uchun Shimoliy Koreyani bahona qilib ko'rsatmaslikka chaqirdi. Xitoy diplomatlari ham muloyim qilib aytganda TXAAD tizimi tinchlikni saqlash va barqarorlik uchun xizmat qilmasligiga ishonishlarini ma'lum qilishdi. Shimoliy Koreya o'zining qo'shnisi Janubiy Koreyaga hududga AQSh qurollarini kiritmaslikni tavsiya qildi. Bu orqali Koreya yarim orolida qurollanish poygasi boshlanishini aytib, ularni ogohlantirdi. Hududga Amerikaning harbiy texnikalari kelishiga Yaponiya va Janubiy Koreyaning oddiy fuqarolari ham qarshilik bildirganlar. Ular siyosatchilarni bu borada qurbonga aylanish mumkinligi haqida ogohlantirishmoqda. Ammo Amerikaning doimiy himmatidan bahramand bo'lib turadigan ushbu mamlakatlar o'z ittifoqdoshlarining iltimosini qaytara olmasliklari aniq. Sodiq vassallari tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan AQShning tajovuzkor rejalari nima bilan yakun topishi mumkin? Ushbu hodisalar davomida Rossiya va Xitoy o'rtasida shunchaki sheriklik emas, harbiy ittifoq yuzaga kelsa ajabmas. Agar AQSh o'z fikridan qaytmasa, bu hududdagi harbiy qudratini oshirishda davom etadigan bo'lsa, ushbu ikki mamlakat ittifoq tuzishi mumkin. Bugungi kunda Xitoy va Rossiyaning o'zaro harbiy o'quv mashg'ulotlari soni ko'payib qolgan. Yaponiya va Janubiy Koreya hududida kezib yurgan texnika vositalarini ko'rib xursand bo'lmadilar. Bu kabi holat oxirgi marta bundan 60 yil ilgari sodir bo'lganda. Aslida buni amerikaliklarni o'z fikridan qaytarishga bo'lgan urinish deya ta'riflasa ham bo'ladi. Sababi ushbu mamlakatlar o'z chegaralarini himoya qilyaptilar. Ular Alyaska yoki Meksika hududiga kirib borib, ularning ishlariga aralashayotganlari yo'q-ku. Amerika, Rossiya va Xitoy chegaralari atrofida nima qilib yuribdi? Bu savol haligacha o'zining rasmiy javobini olmadi. Xitoy ushbu ittifoq tuzilishini Rossiyaga nisbatan ko'proq istaydi. Sababi uning qurollari Rossiya bisotidagi qurollardan anchagina ortda qoladi. Pekin bir o'zi bo'lsa Washingtonga bas kela olmasligini yaxshi tushunadi. Shimoliy Koreya bilan o'zaro aloqalari yaxshi emas. Bundan tashqari Kim Chen Irning hujum haqidagi gaplari aslida maqtanish xolos. Shu sababli ham Xitoy umidini Rossiyaga bog'lagan. Agar AQSh tomonidan biror xavf yuzaga keladigan bo'lsa, u zudlik bilan Rossiya ishtirokida harbiy ittifoq tuzadi. Amerikaliklar esa o'z harakatlari bilan bunga imkon yaratmoqdalar. Ammo Rossiya ham hech bir sababsiz Xitoy bilan ittifoqdosh bo'lishdan foyda ko'rmaydi. U Xitoydan o'z manfaatlariga to'g'ri keladigan foyda olishi kerak. Ammo ittifoq tuzilsa, raqibni yengish yana ham oson bo'lishi mumkin. Rossiya diplomatlari ham yaxshi tushunadilar buni. Eng muhimi, bunday ittifoq hududga ko'z tikkan AQShning hushini uchirib yuborishi tayin. AQSh bunday ittifoqni osonlik bilan yengib bo'lmasligini yaxshi tushunadi, ammo shu yerda yana bir muhim masala bor. Rossiyaning Xitoy bilan hududiy manfaatlari orasida bir qator tafovutlar mavjud. Xitoyning bosh maqsadi Osiyo Tinch okeani hududidan boshlab O'rta Osiyogacha bo'lgan yerlardagi gegemonlikka erishishdir. Bu borada uning holati o'zgaruvchan bo'lishi ham mumkin. Janubdagi manfaatlari Xitoyni qurshab turgan mamlakatlar bilan sherik bo'lgan Amerika. Shimoldagi qiziqishlari Rossiya manfaatlaridan farqlanadi. Xitoy bugungi kunda barcha ishlarni 100 yillik vaqtni ko'zlab olib bormoqda.
uzoq sharq yoki Sibirdagi ekspansiyaga oid tahdidlar biroz bo'rtirilyapti. Ammo kun kelib tahdid haqiqatga aylanishi ham mumkin. Bugungi kunda Rossiya Xitoy bilan doimgidan ham yaqinroq bo'lib qolgan. Analitiklarning fikricha, AQShning tilga olingan hududga raketalarni joylashtirish haqidagi so'zlari shunchaki tomosha. Ular Rossiya va Xitoy tomonidan o'rta va yaqin masofali raketalarni joylashtirish haqidagi kelishuv imzolanishini kutmoqdalar. Ammo ushbu taxmin shaxsan menga biroz ishonarsizdek tuyulyapti. Har holda kun kelib Rossiya va Xitoy o'rtasida harbiy ittifoq paydo bo'lishi aniq. Buning yaxshi va yomon tomonlari nimada deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Yana ko'rishguncha omon bo'ling do'stlar.